Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ala habibina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve barakatuh. Aziz kadırdallar, hürmetli atahallar, anahallar, aka uka opa singillar. Siz kadırdallar bilen mukaddes diyarlardan canlı mülakatta didarlaşıp durupmiz. Allah subhanahu ve teala şu aziz dargohlarga xolis niyat qilib erishmoqchi bo'lgan barcha birodarlarimizni, musulmon xalqimizni Alloh taolo o'zi niyatlarini amalga oshishligida yordamchi bo'lsin. Dinimizni to'g'ri o'rganib, unga amal qilib borishlikda, dunyo hayotida musulmon holda yashab, dunyodan o'tar holatimizda iymon bilan o'tishimizni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Bizda peşin namazı oku bölündü. Asır namazı ge, tahminen yarım saat 40 minut atrafıda vaxt bor. Bazı münasebetler de az gene keçikip kaldım. Münasebet berişim kerek deyip oylap reca kılıp durgan edim. Endi keçiktirmeslik gereği bugün münasebetler ham bor. Uzbekistan'da bizni yurtimizda bo'layotgan bazı islohotlar, o'zgarishlar va unga munosabatlar bildirish kerak deb yurardim. Shulardan ba'zisini sizlar bilan o'rtoqlashsam. Birinchisi, hozirgi kundagi siyosiy jarayonlarda shaxsan prezident janoblarining o'zlarini tashabbusi bilan ba'zi vazirliklarni bekor qilib, tizimni ixcham shaklda aktiv shaklga keltirish tashabbusi. Bu tashabbus juda ham aktiv tashabbuslardan va o'rinli tashabbuslardan, chunki bosh ko'paysa ish bo'lmaydi. Ishchan guruh tashkil qilishlik uchun, ya'ni fidoiy jamoani shakllantirish kerak. Vaziyatni to'g'ri tahlil qila oladigan guruhlar, jamoalar rag'batlantirilishi kerak. Hozir bilishimcha 60 dan ortiq vazirliklar yopilib, buni o'rniga ya'ni mavjud tizimni aktivlashtirish harakati boshlandi. Bu islohotlar zamon talabi. Hozirgi kunda biz nafaqat har doim xarajatni, balki tejamkorlikni ham o'ylashimiz kerak. Menimcha yaxshi ishlardan, ulkan islohotlardan va bundan kutilayotgan natijalar. Eng birinchi natija 2.8 trilyon atrofida O'zbekistonda ekonom bo'lar ekan. Mana shuni natijasida. Birinchi islohot tejamkorlikka qaratilgan va buni oqibatida aktiv jamoalarni ishlashlik potensiali oshiriladi, oshadi. Bu yaxshilik inshaalloh robbil alamin. Va bundan biz prezident janoblarini va u kishining atrofidagi komandani qo'llab-quvvatlaymiz. Men shaxsan o'zim. Nimaga? Chunki bugungi kundagi O'zbekistonda bo'layotgan islohotlarni qo'llab-quvvatlash, bo'layotgan ishlarni gapirish, ularni targ'ibi, tashviqoti masalasida O'zbekistonda oqsoqlik bor. Buni targ'iboti, tashviqotini qilayotganlar yo'q. Borlari ham faqatgina paxta qo'yish bilan ovora. Paxta qo'yish bilan bir narsa bo'lmaydi. Bor real voqealikni gapiradigan tizim bo'lish kerak, shakllantirilishi kerak. Bu tizim yuklatilgan, ya'ni chinovniklar bor-da, ular boshqa ish bilan shug'ullanyapti. Nima uchun uni bilmaymiz. Lekin mavjud vaziyatni to'g'ri tahlil qiladigan, to'g'ri xulosa beradigan bir jamoaga ehtiyoj bor. U jamoat bor-da, endi shuni ishlatish kerak. Masalan, tizimlarni ichida mana prezident janoblarini qilgan ishini natijalari nimadan iborat? Islohotni dolzarbligi, uni kelajakda beradigan manfaatlari, kamchiliklari bo'lsa takliflarni qiladigan yaxshi aktiv guruh kerak. Bu guruh o'zidan muxolifat yasab olgan ba'zi jamoalarni noto'g'ri aktivligini oldini oladi. Chunki o'zidan muxolifat yasab olganlarning juda ko'pchiligi, aksariyati qovun odamlar. Gulchehra Muhiddinova, sizni telefoningizda muammo menimcha.
beradigan eshitilyapti-yu. Ya'ni haqiqatni aytadigan jamoat bo'lmasa, botil o'zini haq deb o'ylab qoladi. Haqiqatni aytadigan jamoat bo'lmasa, botil o'zini haq deb da'vo qilishni boshlaydi. Tuhmatlarini haqiqat deb odamlarga yedirishga harakat qiladi. Men ko'p aytganman, psixologik axboriy xuruj bor. Psixologik axboriy xuruj nimadan iborat? Insonlarning zihniyatini dangasaligidan foydalanadi. Dangasa odamlarning zihniyati. Bir narsani gapirsa, hissiyotga urg'u bersa, asl tuhmatlarini yashirish uchun boshqa narsalardan foydalansa, odamlar narigi tuhmatni ham haq deb ishonib ketaveradi. Shunaqa jamoatlar bo'ladi. Illa Alloh rahim qilgan odamlar, illa Allohning shariati bilan, qonun qoida bilan ish ko'radigan aqli, zakovati sog'lom odamlar bunaqangi sharlatonlarga ishonmaydi. إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أجر فاسق خبر كيلترسة تبين قليلر فاسق خبر كيلترسة تكشنيلر شنو چون إصلاحات لرن كلب قوة لشليك بو شريعتنين كورسات مسي إسلامنين كورسات مسي موجود حقيقات لرن يخشليك لرن إعتراف قلم مسي الله كي قلينجان شكر قبل بوميد Men lem yashkurin nas lem yashkurillah. Hadis şerif. Kim insanların yaxşiliklariga teşekkür etmese Allah'a şükür kılalmaydı. Bu şeriatning ko'rsatmasi. Endi o'zidan muxolif yasab olganlarni ahvolini qarang. O'zidan muxolif yasab biz O'zbekistonda ko'p islohotlarga biz harakat qilyapmiz, tanqid qilamiz, masala hal bo'ladi deyotgan qo'shtirno ichidagi yumaloqlar, yumshoq heylar va asli nasli tezakdan iborat jakuylar. Bular birodarlar, ya'ni vazifador zakazga ishlaydigan keylar. Asl tagini surishtiring, bular pulga ish qiladi. Shunaqa desak, qattan pul olamiz deydi. Yaqinda ko'rdinglar, o'zidan muxolifat yasab olgan, jurnalist yasab olgan, blogger tumtaraqaylardan bittasi Abduqodir Mo'minov degan. Ko'chada urib sindirib, mashinalarini pachag'ini chiqarib qochib ketdi 4-5 ta bola. Va bu hozir o'zidan jurnalistman, men to'g'ri gapni gapirganim uchun menga zulm qilindi degan muxolifatni ko'rsatyapti. Muxolifat xolisligini ko'rsatyapti. Kecha anaqasini ko'rib qoldim men. Juda zarurat yuzasidan ko'rmayman-da. Shuni tahlili uchun bir ko'rib qo'yay dedim. Sarvar Usmon bilan ma'lum biz bilgan ozodlik. O'sha LGBT targ'ibotchilari, uni qo'llab-quvvatlovchisi, islamofob, musulmonlarni eshitsa, qayerdir achishib ketadigan Sarvar Usmon va uning jamoasi Ozod nazarida Abduqodir bilan gaplashibdi. Sarvar Usmon juda ham o'tkir jurnalist. Bir insonning qobiliyatini agar u bizga muxolif bo'lsa ham, yomon ko'rsak ham e'tirof qilamiz. O'ta tulki. Abduqodir Mo'minovni axlat qog'ozga o'rab chelaki tiqib qo'yibdi. Abduqodir, seni saviyang yo'qligidan kimga xizmat qilayotganingni bilmasligini isbotlab qo'yibdi. Sarvar Usmon, qaytadan ko'rdingda shuni? Sen jurnalistikani pul alıp jurnalistik sürüştürü abaraman deyapsan. Oy. Jurnalistik sürüştürü uçun pul agen adamını halis buluşu mümkünmez. Demek sen, Abduqodir, demek sen, şu gün geçe kigen jurnalistik faaliyetinde fakat pul uçun kigen sen. Sen özini etrafini ayçin mümkün. Etraf yani özini aklaş uçun menge pul taklif kudishka amegen ben. Agen sen ki özini etraf kutturup sen. Olamen deyapsan. Shartnoma ishlab chiqqanman deyapsa. Demak, begona erkak bilan zino qilib qo'lga tushgan xotinni oqlashlikda orqada pul turibdi. Sen muxolif emassan-san. Sen zakazga ishlaydigan odamsan. Va Sarvar Usmon seni shunday tupiki tiqyapti, shunday aytyaptiki, sen deyapti,
senga berilgan, tashalgan informatsiyalar orqali qaysidir guruhni qo'lida o'yinchoq bo'lib qolishlik ehtimoli yo'qmi deyapti. Desa tushunmayapsan, aqling yetmayapti. Hamma narsada ehtiboli bor deyapsan. Voy! Abduqodir, kallang joydami seni? Yo'q, kallang joyda emas. Chunki sen kimnidir qo'lida o'yinchoq ekanligini o'zing e'tirof qilyapsan. Senga tashalgan, axborot sizdirgan guruhlar seni o'zini o'yiniga o'ynatyapti. Seni urib ketgan odamlar, seni sindirib ketgan odamlar o'sha guruhning muxolifati demak. Kim bo'lishdan qat'i nazar. Hozir shunaqa davrda yashayapmiz. 1000 dollar turadi bir odamning zakazi. Senga 10 million bersa, jurnalistik surishtiruv qilishlikka rozisan-u? Boshqa odamga ham 10 million so'm bersa, seni ustingdan nimadir qilishga rozi u'yam. Bor shunaqa odamlar. Muxoliflar haqida aytgan gapimiz 100% isbotini topdi birodarlar. Abduqodir buni atrofida uni himoya qilib borib turib, buni haqiqat parvar qilib ko'rsatayotgan Farruh, uni yonidagi Anuzomini deganlari, uni yonidagi Aslidin, Asluhu, Nasluhular hammasi puch odamlar. Jargon bilan aytganda fuflo odamlar. Xalqqa mutlaqo manfaati yo'q. Bularga pul berilsa sotiladi. Sotiladi, bu ishni qiladi demak. Zakazni lahmachlar ya'ni. Azizlarim, qadirdonlarim, bu o'zbek millatining ichidagi sof, buzilmagan tabiati toza birodarlarim. Biz aytayotgan gaplarimizni ilmiy asosini surishtirib ko'ring. Noto'g'ri bo'lsa ergashmang bizga. Biz shaxsiy gapimiz emas. Sizlarga nima degan edik? O'zidan muxolifat yasab olgan odamlarning hammasida muammo bor. Muammosini yopish uchun bu tomondan urg'u beradi. Mana bittasi tezak. Birovni haqqini yeb qochib yurgan, qo'lga tushib qamaldi va 30% to'lash bilan ko'chaga chiqdi. Jinoyatmi? Jinoyat. Birov haqqini yeganmi? Yegan. Aniq rasman turibdi u. Uni hech kim ko'tarmaydi. Nimaga? Bizdan yegan kaltaklari uchun o'shani go'yoki bizga muxolif ko'ryapti. U muxolif emas u. U cho'chqa u. Cho'chqa bilan biz kurashmaymiz. Ba'zilar tashayapti. Manmish. U qamoqdan chiqqancha qochib ketganimishman. Sendan qo'rqqan senga o'xshagan bo'lsin. Biz ulardan nimasidan qo'rqamiz? Biror marta yuzma-yuz kela olgani yo'q. Yaqinda boramiz inshaalloh. Qani yuzma-yuz kela olarmikan shu gaplariga? Bu jakuy birodarlar. Bizga qilgan tuhmatlari bor. 20 ga yaqin tuhmati bor. Tuhmatlarining birortasiga dalil yo'q. Bu dalillarni so'ragan odamga hozir ana u Bobur Paradisi videosini ko'rsatib, "Mana isbot bor ekanmi menda?" deyapti. Yo, sharafsiz. U Boburning golubiy ekanligi isbot talab qilmaydigan narsa u. Uni hech kim isbotini so'rab o'tirmaydi. Uni golubiy, mana shunaqangi isqirt odamlar ekanligini biz avvaldan ham aytib kelganmiz. Va bularning guruhlarini sen hali tug'ilmasingdan oldin, ya'ni ana go'ngi ichidan chiqib kelmasingdan oldin uni fosh qilganmiz biz. O'sha Dio deganlari, o'sha guruh alohida LGBT guruhlarini ochib olib o'tdi, shunaqangi ishlarni qilayotganligini sendan oldin fosh qilganmiz. Bular jamiyatda mavjud odamlar, bularni qonuniylashtirish uchun Amerikani elchixonasida Hennik Penniklar ataylabdan buni ustida ishlayotganligini aytib kelyapmiz buni. Bizni gapimizni bu gapiraveradi, O'zbekiston unaqa qarsa yo'q deb kelgan edi. Endi bizga qilingan tuhmatlarni isbotlay olmaganligi uchun endi mavjud hamma biladigan narsani qo'yib, mana isbotim bor ekanmi deyapti. Voy cho'chqa. Jakuy cho'chqa. Qo'lingda menga nisbatan aytgan tuhmatlaringni birortasiga isbot yo'q. Mana men da'vo qilyapman. Men erkakman. Men haqimda aytgan ana Abdulla Bosit deganing, balnisada shizofreniya deganing, yana ana 3.5 milliard haqidagi gaplaring birortasiga daliling yo'q.
Yani yok narsalar bunlar. Mende o narsalar yok. Sen o narsalarını tokmat kılıp tokuyansan ve bunlar seni kolinde yarım çizik bugende Allah kaçan koyardın. Çünkü o şey aşneyin, turmuş ortağın, babır yok degen için sırazı koyu yapsan. Onu yem senge katta ihtimal bile ona onu ortağı bergen. İkkalası uruşup kaldı da birbiri seni işletti yani. Şimdi uşengi urgu verip dostlar, gözünüzü açın. Mevcut tuhmatını sabataş kılıçlık için mevcut bugün faktlarını koyup bunge uruşturuşka hiç kim hakkı yok. Ona kadar seni kahlegen adam kılalıydı. Biz ona kadar paskaş adam mas mıs? Efendiden soruş gereken. Efendiden. Yerini merkeze kat derdiyse, bana meşet dedi gene ki. Katten ispatlayışı dese, hesaplap kurdu gene ki. Bu ispatmaz bu. Bizge kılıngan tuhmetleri uçun, sentyabrın 10. günü, bir Dilmurat degen bala üşülegen bunu, böldü kılıp, pampersiga toldurup, kaçıp gitken, cekuy. Kaçıp gitken, kaçken. Telefonunu verdim ki, kaçken. Rangi uçu bu erkeğmez bunlar yüzmüz yaklaşamaydı. Kaçıp gitken sentyabr keldi, oktyabr keldi, ondan ki kamaldı. Sentyabr mı kaçtır oydu? Kamaldı kaçtır oydu. Sentyabrdan utkenden ki, uşa aytilgen vaadadan ki. Bravo hakkını yiyip kaçıp yürgen eken. Ve hadır bunu kollab kuvvetleyken bütün başlığı çizim demeyim ben. Kimdir kollab kuvvetleşim mümkün. Lekin bunlar gaday adamlar. Tilemçi adamlar. Bunun etrafıdaki yürgen hatırlar, kızlar, irsiz kızlar. Karı tekeler. Bazar kurgan içkiler. Bunların etrafıdaki adamlarının bir arada tazası yok. Tazası yok. Şunun için dostlar, Müslüman adam. İnce akum fasikum bi nebe'in fetebeyyenu. Eğer bir fasık haber keltirse, onu tekşiringler diye yaptı Allah Teala. İrada baba Nazarova. Sizden sonra mıyız? Deme kılıç gereğiliğini. Siz eğer eriyiz olsa, barım eriyizi razılığını alın. Eriyiz bulmasa, turmuşka çıkın, barın. Bana şuna kenge, millet içideki çoçkalardan, millet içideki haram tavaklardan agahlantırış hem farz kısaplanadı. Farz kısaplanadı. İmam Ahmet rahimahullah'a şagirdleri kelebeye çıkan. Siz her daim şularla talaşa orası mı? Şu batıl ahlige raddeye beri orası mı? Degende hey degeller. Mana etmesem, sen etmesen adli halkın kimi agahlantaradı degen. Hak bilen batılını kanda acırtamız degen. Kanda acırtamız. Mukaddes diyarlarda yürüptü. Mukaddes diyarlarda sen yokşagen çocuklarını yani aşkar kılıçlık bu farz. Kabe-i Muazzama'ya kilsa, Medine-i Munavvara'ya kilsa, ağzı bekilip kalır degenemez. Şeriatının emir maruftan ki nehi münker degen babı var. Aytemiz. Muhalif bradalar, muhalifler. En katta muhaliflerden bittesi, SSR yenge parçalengen peyti de, İslam Karimov bilen bugün mübahasede yüzeye çıkan. Erk Demokratik Partiyası'nın lideri. Muhammed Salay, Salay Madaminov, Muhammed Salih. Bu adam doğrusu da birlikçiler hain deydi. Nümege? Çünkü birlikini, küçüğünü sindiriş için erkini tüzgen adam deyişedi. İki hanalı kvartirege sattı deyişedi. Huddemanı Baba Murat Abdülle iki hanalı kvartire için özünü satken dedik. Şunaka hain adamlar, muhalif dem namleken adamlarını ben evvelam ettim. Cihangir Muhammed gel. Cihangir Muhammed! Kalaysız. Yoksa da renkleriyiz uçup gitipti, sal mazayız yok mu diyeyim anca? Cihangir Muhammed. Ben bilen sohbetleşeceğiz gerekirdi. İslam Kerimov'ni diktatör, zulümünü haddan aşırı vardı deyip tenkit kılıyetken muhalifet birinci orunda evdar. Çünkü eple almayan muhalifetini. Muhalifet özünün işini eple almayanı için diktatura payda buladı. Salay Madaminov Türkiye'de üyü koruklanadı. Onu bakşı yaptı, bakşadı onu.
qachon kerak bo'ladi? Mana shunaqangi saylovlar bo'lib qolsa, shunga o'xshagan siyosiy bir masalalar yuzaga chiqib qolsa, darrov u chiqadi-da. Yo, Jahongir Otajonov boshini silab haligi mushugini silagan singari bir chiqadi, bir qarasangiz yana chiqib olib bayonot berib qo'yadi. Boshqa payt yo'q. Muhaliflar qo'liga qurol olgan Tohir yo'ldoshlar, Juma Namangoniylar. Nima muhalifat qilishdi bular? Xalqqa nima manfaat berishdi? Ha? Nima manfaat berishdi? Bular o'zini muhalif deb nomlab olishdan boshqa nima ko'rsatdi o'rtaga? Abduqodir Mo'minov nima bergan bu xalqqa? Sarvar Usmon savol beryapti. Siz jurnalistmisiz, muhalifmisiz desa, bilmayapti nimaligini. Ya'ni kallada bir narsani tahlil qilish xususiyati yo'q. Ya'ni siz jurnalist bo'lsangiz, jurnalist bo'lsangiz deyapti Sarvar Usmon Abduqodirga. Nimaga muxolifga o'xshab siyosiy chiqishlar qilyapsiz? Jurnalist vazifasi nima? Mana bu joy asfal bo'lmapti. Mutasaddilar asfal qilinglar. Mana bu joyda yer kavlangan ekan. Mutasaddilar qaranglar. Jurnalist suv bo'ladi. Jurnalist muammoga jamoatchilikning fikrini jalb qiladi. Bo'ldi. Jurnalist muammoni yechmaydi, siyosiy bahsga aylantirmaydi. Jurnalist jurnalistik surishtiruv uchun pul olmaydi. Pul olsa jurnalistlikdan chiqib ketadi. Nimaga ozodlik radiosi saytlari reklama qo'ymaydi? Chunki go'yoki ular jurnalistik statusini ushlaydi. BBC nimaga reklama qilmaydi? Jurnalistik statusini ushlaydi. Agar reklama olsa reklamani bergan odamning gapi bilan gapirishga majbur. Men o'shuning uchun aytaman. Ozodlikka alohida oylik beradigan kongress bor. Demak, kongressning, Amerika kongressining maqsadlarini gapiradi, boshqa gap yo'q. Sarvar Usmon, siz sizga oylik berayotgan odamning maoshi qadar gapirasiz, boshqa gap gapira olmaysiz. Ishonmaysizlarmi? Murojaat. Ozodlik radiosida biz ham millat insonimiz, biz ham musulmonmiz, biz ham shu xalq uchun, millat uchun foydali ishni shu yerda qilyapmiz degan odamlar. Jurnalistik surishtiruv qilinglar. Yevropadagi ikkita erkakning nikohlanishligini, ya'ni yomon tomonlarini aytib bitta ko'rsatuv qilinglar chiqani. Sarvar Usmon qiling chiqani. Pahlavon Sodiq qilingchi. Barno Anvar qilingchi. Ko'raylikchi. Qila olmaysizlar. Nimaga? Sizlarga oylik berayotgan odam sizlarga bu ishni qildirmaydi. Tushunarlimi? Abduqodir Mo'minov, siz shilta odamsiz. Birovni tashavorgan narsasini yeb yuradigan odamsiz. Boshqa gap yo'q. O'zingizdan katta muxolifat yasamang. Bizda muxolifat yo'q, birodarlar. Bizda muxolifat yo'q. Bizda berilgan pulga ishlaydigan zakaz noy odamlar bor. Necha marta aytib kelyapmiz, o birodarlar. G'arb, Amerika, O'rta Osiyo uchun o'ylagan planlari bor. Bu planlarning ichida O'rta Osiyoda o'shunaqangi noodatiy jinsiy ozchilikni qo'llab-quvvatlovchi planlari bor. Bu planlarni biz ogohlantirsak, propaganda qilyapti deydi. O, propaganda emas. Biz buni fosh qilganimizda bizga propaganda bo'ladi. Mana u tezak cho'chqani haromisi jakuy gapirsa, u fakt bo'ladimi? Bu nima uchun buni gapiryapti? Do'stlar, bu jakuy nima uchun buni gapiryapti? Bizga qilingan tuhmatlarga dalil so'rama deyish uchun. Tushunarlimi? Ya'ni yana qaytib aytaman. Men haqimda aytgan gapiga bitta emas, yarim dona dalili yo'q. Men yaqinda boraman. Qani 100% o'sha dedektiv jamoasini quda andalari bilan hammasi bilan o'tirib gaplashamiz, qani? Men boraman. Yarim dona gapi yo'q. Ba'zilar aytibdi, videosi bor deyapsiz haqingizda deydi. Ishonib yuraver o'shanga. Mendan so'rayotganlarga aytibman. O'shanga ishonib yuraveringlar. Yarimta gapi yo'q, chunki biz unaqa harom ishdan alhamdulillah robbil alamin uzoqmiz. Xatoimiz bormi? Bor.
bismillah. Hatoyimiz borligini tan olamiz. Lekin bunaqangi tezaklar bilan qo'shilishib yurgan odamlarga aytamizki, quda anda bo'lib kelinglar. Shukur Jabbor. Shukur Jabbor yozyapti. Rahmi kelyapti ekan Jack uyga. Yozib qo'yibdi Shukur Jabbor. Yozuvchilarni o'sha SSR suvidan ichgan yozuvchilarning juda ko'pchiligi o'zi miyada qaysidir funksiya bo'lmaydi. Shukur Jabbor yozyapti Shor ko'ziga, Jack uyga. Bilaman sizni qasam ichganingizni. Mocha deyapti. Men mocha emishman. Kim bir musulmonni mocha desa, uni onasi fohisha. Chunki bir odamni mocha deyishlik bilan Allohga tuhmat qiladi. Ikkinchidan Odam alayhissalomga tuhmat qiladi. Uchinchidan bir musulmonni ota-onasini haqorat qilgan bo'ladi. Bu odam bunday gaplarni gapirayotgan odam Imom Termiziyda kelgan hadisga ko'ra valatizino. Yo' tomirida valatizinolik bor. Ular bu gapni gapirsa bo'laveradi-yu, javob qaytarsak haqorat qilgan bo'lamiz. Yo'q. Javob qaytaramiz. Oxirgi nafasimiz qolguncha javob qaytaramiz. Haqqimiz bor chunki. Yozyapti. Siz borib kelavering, uyingizdagilar sizni sog'ingan deydi. O shukr Jabbor, uydagilar bundan bezigan. Buni oilaviy sharoitini o'rganib ko'rsam borib jurnalistik surishtiruv. Abduqodir, jurnalistik surishtiruv qilib Jakuyni uyiga bor. Bir borgin, jurnalistik surishtiruv. Men senga 10 million beraman. Yo'l kiranga. Pulga jurnalistik surishtiruv qilasan-ku, Abduqodir. Ya'ni jurnalistmish. Jurnalistikani o'qi. 5 ta qoidasi bor jurnalistikada, 5 ta qoida. Shulardan asosiysi bittasi xolis bo'lish kerak. Xolislik pul bilan pulga bo'lmaydi, Abduqodir. Mana shular muxolif, o'zidan shular muxolif yasab olgan. Ey o'lganing tizik. Muxoliflar shuncha yildan beri millat uchun, xalq uchun hech narsa qilgani yo'q. Da'vo xolos, xalq uchun qilyapmiz xolos. Uchi Jahongir Muhammadi ham, bu madamin saloy Muhammad Solihi ham bizni qarindoshlar ko'pi shuning tarafini olardi. Men o'sha paytdan ham qarshi edim. Hozir ham qarshiman. Bu muxolifat muxolifat emas. Muxolifat bunaqa bo'lmaydi. Muxolifatni nima uchun boqishadi? Nima uchun qo'llab-quvvatlashadi? Bir kun kelib rangli inqilob uyushtirilganda ularga ehtiyoj tug'iladi. Chunki kelib George gapirmaydiki bu yerda. Chunki kelib bu joyda Ivan o'zini gapini gapirmaydi. U Abduqodirni gapirtiradi, Farruxni gapirtiradi, anu Zominiy degan tupoyni gapirtiradi. Ular kimga xizmat qilayotganini bilmaydi zotan. Ularga ozgina provokatsiya bo'lsa bo'ldi, gapiraveradi. Umumiy xulosa birodarlar, bizda muxolifat yo'q. Muxolifatman deyotgan odamlar pul o'ylayapti. Pul. O'sha tashqarida yurganlari, mana Jahongir Muhammad o'zi aytibdi. BBC da ishladim, Ozodlikda ishladim, keyinchalik oyoqqa turib ketdim, deyapti. Oyoqqa turg'izib yuborishgan unga pul berib. Bilaveringlar. Endi do'stlar, O'zbekistonda muxolifat yo'q deganda noinsoflik qilmang. Muxolifat o'zi kim? Muxolifat mavjud hukumatni, iqtidordagi hukumatning qilayotgan ishlarida qonunga xilof ishlar bo'lsa, uni qonuniy amalga oshirishligini talab qilgan xalqning ichidagi xalq saylagan odamlar muxolifat deyiladi. Qisqaroq ta'rifi shu. Mana shu ta'rifni olsangiz, Rasul Kusherbayev muxolifatga tushadi, ya'ni madaniy muxolifatga. Rasul Kusherbayevni bu haqida ham ya'ni munosabat bildirmay qoldim, kech qoldim, shuni aytib qo'yay dedim. Ba'zi harakatlari, urinishlari va shu kungacha o'sha parlamentni ichidan turib gapira olganliklarini kuzatar ekanmiz, Rasul Kusherbayevni shu kungacha to'siqlarga uchraganligida bu narsani tashab chiqib ketganligini ko'rmaganmiz. Oxirgi men bu tizimdan ketaman deganligiga meni taxminim qandaydir chinovnikning bosimi bor. O'sha bosim orqali Kusherbayev
istifoga chiqdi. Nimaga? Demak, siyosatni ichida, iqtidorni ichida prezident janoblarining islohotlarini sabotaj qiladigan jamoa shakllantirilgan. O'sha jamoa Rasul Kusherbayev kabi millatparvar, xalqparvar yigitlarni, o'g'lonlarni qasddan noto'g'ri narsalarga yo'naltirib, oxir oqibatda ishlashligiga yo'l qo'yishmadi. Bittasi birodarlar, bu shovvoz soymidi? Shovvozlandiyami? Choyxonani yoqib yuborgandagi 5 ta odamning o'limiga Kusherbayevni aralashtirishdi. Mana o'sha paytda Kusherbayevga nisbatan bu ishga aralashmang, bu noto'g'ri narsa deyar ekanman, Kusherbayevning shaxsiga nisbatan hech qanday adovatim yo'q edi meni. Ba'zilar buni ham shunaqa deb aylantiradi, yo'q. Kusherbayevning ishi emas edi u. Kusherbayevni xalq saylagan, u xalqning dardi bilan yurish kerak, qotillikni oqlashlikka yarashmaydi. Mana shunaqa narsalarga yo'naltirib, buni vaziyatdan chiqarishga harakat qilishdi. To'xtatdi, xullas bu masala davom etyapti, balki oxirgi hukm o'qilgandir, uni bilmayman. U o'tdagi Rustam degan bolaga tuhmat qilinganmi yoki rostdan u ham aralashganmi, uni sud hal qiladi, tergov hal qiladi. Unga bosim o'tkazib shovotlandiya, unga bosim o'tkazib, sudga bosim o'tkazib, blogerlikdan foydalanib, deputatlikdan foydalanib, xalqaro tashkilotlarga ayyuhanna solish bilan O'zbekistonda qonuniy jarayonlarga xalaqit beriladi. Noto'g'ri narsa bu. To'g'ri yo'ldan yurish kerak degan ma'noda gapirgan edim. Kusherbayev janoblari o'shandan keyin chekindilar. Bu u kishining madaniyatini, u kishining odobi axloqini ko'rsatadi. Lekin to'satdan chiqib ketib qolishlari sistemadan. Bu to'g'ri emas meni bilishimcha. Chunki ichkaridan turib, ya'ni madaniy ma'noda O'zbekistonda muxolifat yo'q vaziyatda bu kishi samimiy muxolifatni rolini o'ynab turishlari kerak edi. Shaxsan prezident janoblarining o'zlari Rasul Kusherbayevni muxolifatligini qo'llab-quvvatlagan edi. U kishini maqtagan edi. Nimaga chiqib ketdi? Demak, qanaqadir sistema bor. Ba'zi ruhiy bosimlarga ba'zi odam chidamay qoladi. Chidamay qoldimi? Chidamay qoldi. Nima bo'ldi? Chiqib ketib qoldi kishi. Lekin xalqni g'amini yeyishligi, qiynalgan odamlarni holdan xabar olish, biznesmenlarni ishlarini yurmay qolgan paytida, masalan, yer olgan, qurilish qilgan, uni tarafini olish yoki korrupsiya yo'li bilan yerni olib, xalqga zarar beradigan narsalarni qurishda xalq tarafda turish kabi ishlarida qo'llab-quvvatlayman men. Rasul Kusherbayev, ya'ni siz muxolif, ya'ni xalqning nomidan iqtidorga gapiradigan ovoz bo'lib turishlikka majbursiz. Siz deputatlikdan ketishlikda o'zingizni qaroringiz bilan ketishingiz to'g'ri emas. Sizga sizni xalq sayladi, xalq sizni bo'shatmaguncha bo'shamasligingiz kerak edi. Men mandatdan voz kechaman dediniz, 100% qo'l ko'tarib olishdi. Nimaga? Men aytyapman-ku sizlarga, bizda muxolif yo'q. Bor, bo'ldi. Sizdan umidi bor edi xalqni. Yana bor, atrofingizda hammani aytayotganim yo'q. Bor, yaxshi insonlar bor. Payt boylab turganlar ham bordir. Va yana aytaman, birinchi marta oliy majlisda tortishayotgani yo'q edi Rasul Kusherbayev. Bundan ham qattiq tortishuvlar bo'lgan edi, bundan ham qattiq kuchli polemiklar bo'lgan edi. Qat'iy siyosatchi ekaningizni ko'rsatgan edingiz. To'satdan ketib qolishingiz shubhali. Qandaydir chinovnikni bosimi bor, qaysidir sistemani sizdan butdan chiqarib olishga harakati bor. Nimaga? Meni bilishimcha prezident janoblarining islohotlariga qarshi komanda shakllantirilyapti. Hammaning ko'z o'ngidagi jirkanch tezak jakuy. Mana shu jakuyni qo'llab-quvvatlayotgan qanaqadir sistema bor. Ko'p emas ular. Lekin ana shu sistema O'zbekistondagi mavjud islohotlarni xohlamaydi.
tuhmat qilaveradi. İçki işlerge tuhmat qiladi, prokuraturaga tuhmat qiladi, xavfsizlikka tuhmat qiladi. Kimge bo'lsa ham. Tuhmat qilaveradi, qilaveradi, qilaveradi. Bitta ikkita odamning noto'g'ri faoliyatini sabab qilib ko'rsatib, butun boshli sistemani xalqqa qayraydi. Buni javobi bor. Buni javobi bor. O'zimizni boshimizda ko'rib turibmiz-ku. O'zimizni boshimizda. Tuhmatni uyushtirishyapti. Tuhmatga javob so'rasak, asli unaqa emas desak, tuhmat qop ketib, o'sha keyingi jumladan bir narsani chiqarib olib, uni gapirib ketishyapti. Namanganga borgan bu tezak, cho'chqoni bolasi, Jakuy. Namanganga borgan, biz ayron ichgan joyda borib ayron ichgan, sekin ichgan. Ya'ni hech kimga bildirmasdan, u jonli efir yoda tursin, uni videoga olgan, sekin. Mana ichyapmiz biz ham. Bu ichgan ayron idishni sindirib yuborishibdi deyapdi. Xalqqa, ya'ni meni nafratli qilib ko'rsatishga harakat qilyapti, yolg'on. Keyin u bechora ayronchilar mubolag'a qilib chiqib, qatta qoraka ichgan kostani talashib, keyin hamma ichdi undan. Mana shunda ichdilarman qoraka deb. Desa, haligi tuhmat qop ketdi. Kostani sindirib yubordi degan. Ana ko'rdinglarmi, bu ichgan kosada boshqalari ham icharkan, gigiyeniga javob bermaydi deyapti. Boshqa etapga o'tishyapti. Buni nima deyiladi? Buni valati zinolar qiladigan ish deyiladi. O'sha Din Nuri ham shunaqa, Oqpadar, Jakuysi ham shunaqa. Bular doimiy tuhmatni amalga oshirishadi. Qodir aytibdi-yu, meni qo'limda dalillar bor deb. Dalil yo'q. Men O'zbekistonga boraman, ko'ramiz. Va hozirdan qo'ysin. Vala tunzirun. Bizga muhlat bermasin. Bizga muhlat bermasin. 3 kun qoldi, 5 kun qoldi demasin. Qo'lida hech narsa yo'q. Vallohi, tallohi, billahi hech narsasi yo'q. O'sha narsa yo'qligini bo'yniga tan ola olmasdan butun xalq biladigan Boburni isqirtliklarini qo'yib, mana dalil deyapti. O sen o seni daliling u. Sen o'shani orqasidan yurib, o'sha jamoada, o'sha oilada zotan senda bo'ladi u. Uni hamma bilardi uni. Uni hamma bilardi. Tushunarliga birodarlar, mana shu narsalarni men bildiray dedim. Yana bitta oxirgi mulohaza do'stlar. Nikita Makarenko bilan bo'lgan munosabat. Meni ustimdan yozgan ichki ishlarga go'yo men O'zbekistondagi xalqni ko'chaga olib chiqishlik uchun provokatsiya qilganimishman. Qarg'alar kulvoradigan gap bu. Men qo'ygan postni montaj qilgan, o'zi to'qigan deb ustimdan yozibdi. Men e'lon qilib qo'yaman, xudo xohlasa. Nikita Makarenkoni o'sha men qo'ygan postni sarkazm post bo'ladimi, boshqa postmi qo'yganim, men qo'ygandan 30 kun oldin o'sha pensionerlarning guruhida qo'yilgan ekan. O'shatdan olgan ekanmiz. Ya'ni buni aynan o'sha spotmi degan guruh qo'yib o'chirib tashlagan. Screenshot qilib olib qolishgan va bu postni qo'yishgan. Men uni e'lon qilib qo'yaman. E'lon qilib uni screenshotlarini olib rasmlarga olib qo'ydim. Yana yo'qotib qo'yishmasa bo'ldi uni ham. Chunki bunaqa narsalarda jurnalist informatsiyani qayerdan olganligini aytishga majbur emas. Menga qilinayotgan tuhmat davom etyapti. Nikita Makarenko bu O'zbekistonda LGBTni targ'ibotchisi edi. Miraziz Bozorovning tarafdori edi. Agneshkani eng yaqin juftidi edi. Tandem edi bular. O'zbekistonda bular bu harakatni boshlagan, bularni harakatiga cho'pak tiqib olgan edik biz. Shuning uchun to'xtab turdi, endi sekin-sekin boshqa harakatni qilishyapti. Ijtimoiy ong shakllantirishyapti. Bu ijtimoiy ongni xalqning ichida o'zlarini polzalariga, o'zlarini manfaatlariga ishlatishmoqchi bo'lishyapti. Bu siyosiy sahna ortidagi odamlar, ya'ni bu LGBTni targ'ibotchilari, Nikita Agneshka, Zafar Solijonov, Olimjon Haydarov, bular mana bu Abduqodir Mo'minov, Farruh Samarqandiy,
bularni orqasidagi siyosiy sahnaning orqasidagi odamlar inqilob aktyorlari, inqilob dirijorlari to'g'rirog'i. Ular cho'pagini o'ynatib, bir qarasangiz Abduqodirni yugurtiradi, bir qarasangiz Jakuyni yugurtiradi. İşanganlar ketaversin. O şükür Jabbar. Uşenge turmuşke çıkıval. Jakuyga turmuşke çıkıvasan şükür Jabbar. Tek kılıp taşap koyular şunu. Mabada cüde kıynalip yetiyetken bulsan varıp turmuşke çıkıval. Jakuyga turmuşke çıkkında eri hatın boğalasan ondakiyin bir aile bulup hücum kılasan. Kuda ende bulup tudalanıp kelesan ki. Biz turup biz meydanda özümüzü işimizi kılıyıp biz. Hop. Şimdi uşa Nikita'nı bizge karşı işletişedi. Hadi üstümüzden yazgen terpiyle. Onge bargen de inşallah cevabımız var bizi. Ondan keyin yeni şuna kanki hareketler böyledi. Hele bu başkalar bilenemizde hesap kitabımız var. Basım var bizi tepemizde. Basımge kolumuzdan kegen çeçide barımız inşallah. Basımdan korkan yani manzilge yetalmaydı. O çokkıge çıkıştan aldın ayağı tagidagi taşlarının meşakkatıge çideş gerek insan. Bu mesela bu miydi? Bu Nikita'lar ayağımızı tagidagi taşlar. Çideyim miyiz? Şularını basıp çıkarmız. Kuşurbayev canapları ilacı barıcı meydanı terkmeyin. Endi nima maqsadingiz bor, nima rejangiz bor uni bilmadim. Men yana bitta narsani aytib qo'yay. Hozirgi siyosiy jarayonlarning taxminiy tahlili shundan iborat, birodarlar. Hozir qaraylar, hamma joyda tur firma bor. Mingdan oshiq tur firma bor ekan O'zbekistonda hozir. Og'zingizdan nima chiqib kelsa tur firma bor. Olcha firma bor. Bakka firma bor. Hijoz firma bor. Palan firma bor, piston firma bor. Risolat eski o'zi. Rixos u ham eski. Tajribasi borlar bular. Yaqinda do'stlar, partiya ochamanlar ko'payib ketadi. Abduqodir partiya ochamish. Kunimiz kimlarga qoldi do'stlar? Qanaqa saviyasiz odamlarga qolib ketdi kunimiz. Shuning uchun haqni aytib turishlik zarurligini e'tiborga olamiz. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni to'g'ri yo'ldan adashtirmasin. Yana bitta anaqa bor ekan. Abror Muxtor Ali haqida alohida maqolalar berishyapti. Maqolani qarang. İh bayatsa i uajayut. Abror Muxtor Ali. Mana qaray. Teskari ko'rsatyaptimi sizlarda? O'zbekchasida. Ha, to'g'risini ko'rsatamiz hozir. Bir minut. Ya, aylanmayapti-ku. Xo'p. Qaray, maqolani qarang. İh bayatsa i uajayut. Katta bitta maqola berishibdi. Abror Muxtor Ali O'zbekistonda Prezident janoblarining o'rinbosari maqomida ekan. Yozyapti u yoqda. Juda ko'p puli bor ekan, million milliardga yaqin dollar pulim bor ekan meni. Va O'zbekistonda asosiy avtoritet ekanman men. Blogerlarni nima deganini, nima deyishligini men hal qilib beramishman. Hajga kim boradi, kim keladi, uni men hal qilib beramishman. Va shiqonni ham dumini men kesganman. Bu Mısır'da Abdullah Zufar kol götürse Abrol kamattı diye şey yaptı. Yani fikir buna şekillendirildi dostlar. Türkiye'ye adamlarını kırgızmese Abrol'u eşitken için kırgızma yaptı diye. Türkiye bütün boşluğu Türkiye beni sebep kılıp adamlarını Türkiye'ye kırgızma yaptıymış. Şimdi hazır Uzbekistan'da ben başkaları yapkanımış ben. Makalanı okuyorlar. Ötte indi buna hangi narsalarını yapırıp gelip Nikita'nı yapırken, Nikita bilen ortamı, menüsünden yazgarlarını yapırken,
LGBT harakatını targ'ibotchisi deyapti. Sharafsizlar. Sanlar LGBT'ni O'zbekistonda shunaqangi shakllantirishga harakat qilayotganligini xalqqa aytyapmiz biz. Alhamdulillah xalq ancha ogoh. Lekin bular ancha ko'payganligini, bular tashkilot tuzib olib, gruppalar tuzib olib yurganligini ancha oldin aytganmiz biz. Bizga qilgan tuhmatini isbotla olmasligini bilib, boshqa narsalarni bahona qilayotgan bu jakuy sharafsizlarga xohlagan ishonaversin. Shukr Jabbor, bor ishon o'shanga. Yana qaytib aytyapman, turmushga chiqib ol borib. Chirchiqdan haydalding-u, endi bunga tegib ol. Shunda yaxshi bo'ladi. Xo'p, birodarlar, mana shu narsalarni bildirib qo'yay dedim. Men hozir o'sha Nikita menga tuhmat qildi degan arizasiga javoban anaqani qo'yib qo'yaman linkni qattan olganimizni va O'zbekistonda bu harakat to'xtamaganligiga yana bir bor isbot inshaalloh robbil alamin biz birlashishimiz kerak do'stlar fikr birligi e'tiqod chambarchasligi fidoilarning yelkama-yelka turishligi dushmanning oramizga kirib kelishini oldini oladi biz yelkama-yelka turishimiz fikrimizni birlashtirishimiz e'tiqodda chambarchas turishimiz lozim lobut busiz bo'lmaydi bu suhbatlarni kengroq tarqalishligiga hissa qo'shinglar do'stlar birodarlar yaqinlarimiz ana uni tarafdorlari bo'lsa yana aytamiz kamaz kamaz bo'lib kellaring dinozavrlaringni tiriltirib olib kellaring biz boshida aytgan edikmiz biz qilayotgan harakatlar biz qarshi gapirayotgan fikrlar butun boshli Amerikaning sistemasi O'zbekistonga bosimiga qarshi gapirganmiz buni badali bo'lmaydimi bo'ladi unga biz rozi bo'lib chiqqanmiz ichimizga kapanni kiyib olib chiqqanmiz va bunga tayyormiz bunga o'xshagan Jakuyga o'xshagan Shukr Jabborga o'xshagan iprisqalarga tayyormiz biz. Ularni bunaqangi informatsion bosim qilib, bizni provokatsiya qilib, meni onamni haqorat qilyapti. Bu shunda qolib ketadi deb o'ylaysizlarmi? Oldimizda qila olmaydi uni. Masalan, 100 tursak bu gapni qila olmaydi. Uzoqdan turib kela olmaydi degan ehtimol bilan gapiryapti buni. Va bizga men yo'q joyga borib 02 ga telefon qilib keyin odamlarga e'lon qilyapti. Provokator bular. Bularni birortasini hech kim ularni atrofidagilar olib chiqib ko'rsatmayapti. Olib chiqib ko'rsatmayapti. Nimaga? Bu birovi haqini yeb qochib yurgan jakuyni o'sha nimaga yegansan birovni haqqini, birovni pulini nimaga to'lamagansan deb hech kim so'ramayapti. Nimaga? U kerak emas ularga. Ularga shunaqangi ya'ni xirillab turadigan cho'chqa kerak. Ularni maqoli bor. Xirillab turgan cho'chqaning bori yaxshi, xirillab turgani undan ham yaxshi. Ularni maqoli shu. Xirillab turib tursin, uni ham gaplashamiz. Ha, yana do'stlar, Makka mukarramada Alfa Tur nomi bilan vatandoshlarimizni olib kelgan bir tur firmaning avtobusi yo'l harakati holatiga duchor bo'pti. Inshaalloh yaxshi bo'lsa kerak. O'sha menimcha Madinadan Makka kelyotganda bo'lganmi? Xullas, ularga hamdardlik bildiramiz. Alloh taolo ularni bemorlarga shifo bersin. Talofat yo'q. Menimcha men ham keyin eshitdim, talofat yo'q. Ba'zilar o'sha Jakuyni sheriklari atrofidagilari shunga ham meni aybdor qildi. Ha, bechoralar. Bechora deyishga ham rahmim keladi. Qo'pol gapu, lekin xotini tug'a olmasa ham bular abrordan ko'radi. Shu abror sababli sen tug'a olmayapsan deydi. Jakuy senga aytyapti. Nafsoniyating bo'lsa, men O'zbekistonga borganda kel 100% menga, 100% kelchi qani? 100% kelib shu gaplaringni gapirchi, qani ko'raylikchi.
Jeki çocuğunun bari yakışı, çocuğalık kılıp turgeni ondan hem yakışı degen makal, yangi makal. Hani şularının makalı. Çocuğalık kılıp tura tursun ki, Koreylik ki. Yana kayıtıp eti yapma, hazırdan eti yapma. Kolede bir arta delil yok. Video bar diyepti yu, o anı Mahmud barıdı. Hadrat Rahimahullah'ını zonalarga kirip, ularını azaplaşlikke fatva bergen. Kolumda videolar geçe bar. İspatlanmasan, ispatlanmasan. İnternetten ketemem deyordu. 3 yıl, 4 yıl arkasından yürüdük, soradık. Bir kanı. Yok. Yakında indi bitti gazetedeki narsana kop koyuptu. Mene, gördüler mi Kerim tarafına ağam deyip. Bu da şu. Bunlar ta kıyamet geçeyem delil keltiral mıydı? Yok ona kadar delili. Şizofreniye bu için bende keserlik varmış. Ben lisede yatıp çıkanmışman değilesi varmış. Ya koy resmini koy. Bravo yüde otur gelmişim ben. Abdülbasit degen özünü yaşlıgı da zorlap koygen benimçe Jack Uyni. Onda alamı var. Uşa Abdülbasit deyip Jack Uyni zorlap getken balanı hadır bitti obraz kılıp menge takayetti. Jack Uyni seni özünü zorlagen buluş ihtimali kette. Onu alamını almak istersen. Yani bir tane insanı öyle yaptı bu dostlar. Bu şuna kengi özüce atrafıya beton koymakçı bulu yaptı değil mi? Bu maşına kengi masalalarını siyasileştirip koysa bunu kliyetken cinayetlerden devlet köz yumadı goya. Demek ki üçlese cinayeti ceza veremem dese başka tamamdan eyyuhannes saladı. Bu oyun bu. Bu fikri oyun bu. Abdülkadir hakaret kliyepti, suki yaptı. Kaysıdır güruhlarını kolüde meleylik kılı yaptı. Kimdir onge bir nasa sızdırsa alıp durup sırazı videonu koyu yaptı. Sırazı uşandan bir nasa umit kılı yaptı de. Başka güruh gelip urup geçse koçaka çıkın ben jurnalistik harekatım uçun. Ben göçüne kanarsa buldu diye yaptı. Bu onun için mes sözü. Hani çıkadı hamması. Deme bu geldiği bu kaysı güruhlarge, kaysı iflas cemaalarge hizmet kılıp yürgenini hali çıkadı. Çıkadı kim onge nime sızdır geldi ki? Bana şunlar sanki ki o illerde oynayıp kalmaslık gerek. Kıskara etmek çiğdim. Allah subhanahu wa ta'ala barçalarımızını hakkı yolda sabit kılsın. Bu sohbetimiz braderler. Uşa üçte tutta narsalarga münasebet. Muhaliflerge münasebet idi. Resulü Kuşirbayev hakkıdayım. Aytip koyduk. Buna hangi provokatsiya qilayotgan odamlarga ishonmoqchi bo'lganlar, aytayapman yana qaytadan. O'shalarga borib turmushga chiqib olsin. Bo'lmasa xotinini bersin Jack Uyga. Kim Jack Uyni tarafini olayotgan bo'lsa bemalol. Yana aytayapman, o'zim yakka qolib ketgan taqdirimda ham hech qachon men bularga yon bosmayman. Turmushga bersin, onasini turmushga beradimi, singlisinimi, kimnidir bersin Jack Uyga. Xudanda bo'lib oladi, undan keyin birov ayblamaydi. Ha desa endi qudani tarafini olyapti da deydi. Shukr Jabbor, senga oson yo'l shu. Ber turmushga, oson bo'ladi. Yo'q, o'zing turmushga chiq. O'zing turmushga chiq, shunda keyin odamlar gapirmaydi. Ha dedi. To'g'rida dedi, qudasining tarafini oladi dedi. Bo'lmasa, bo'lmasa o'xshamayapti. Xo'p. Shu bilan suhbatni yakunlaymiz. Inshaalloh barki kechroq savol-javoblar qilish ihtimolimiz bor. O'zbekistonda kech bo'ldi o'zi. Bizda hozir asr. Balki bizni vaqtimiz bilan shomdan keyin yoki xuftondan keyin diydorlasharmiz. Subhanakallohumma va bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.